Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, aziz mehmonlar, barcha-barchangizni bugun 24 may sanasi, 2016 yil Versal restorani. Bugun kechamiz yoshlari kuyovimiz Javlon, kelinimiz Robiyani baxt oqshomlarida ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Hurmatli aziz do'stlar, kechamiz yoshlari kirishga tayyor. Kelinglar, barchamiz o'rnimizdan turgan holatda guldiroz qarsaklar ostida ularni qarshi olsak juda ham chiroyli ish bo'lardi. Negadir kayfiyatinglar yo'q, negadir qarsaklar eshitilmayapti. Demak, barchamiz o'rnimizdan turgan holatda Javlon va Robiyani qarshi olamiz. Marhamat. Hurmatli aziz mehmonlar, hurmatli xonimlar va janoblar, qareylar, bugun kechamiz yoshlari qanday chiroyli va qanday go'zal. Bitta guldiroz qarsaklarni yana bir bora kuyovimiz Javlon, kelinimiz Robiyaga balandroq va qattiqroq chalib qo'ysinglar. Здравствуйте, дорогие дамы и господа! Мы рады приветствовать вас на нашем огромном торжестве, где собрались самые близкие, ну и, конечно же, родные наших молодоженов. Hurmatli aziz mehmonlar, hurmatli xonimlar va janoblar, bugun kechamiz juda ham chiroyli boshlandi. Bilasizmi, insonni komil va odil bo'lishida uch jihat juda ham muhim ekan. Birinchisi, jahl chiqqanda o'zini bosib olish. Ikkinchisi, g'am tashvish kelganda sabr toqat bilan chidash. Uchinchisi, xayrli ishlarga shoshilish. Mana shu uch jihat insonni komil va odilligidan darak berar ekan. Har birimiz odil va komil bo'laylik deya yana bir bor assalomu alaykum deyman. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar, aziz buvajonlar va buvijonlar, qadri baland aziz mehmonlar, kuyovimiz do'stlari, kelinimiz dugonalari va shu qatorda barchangizni 24 may sanasi 2016 yil Versal restoranda yoshlarimiz, asl yoshlarimiz, kuyovimiz Javlon, kelinimiz Robiyani baxt oqshomlarida ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Дорогой жених Джавлон, обещайте нам быть главой семейства, на житье, на бытье зарабатывать. Дорогая, красивая, очаровательная Робия, уважайте мужа, чтите его как героя, любите, ну и, конечно же, берегите друг друга. Что пожелать вам? Конечно, счастье. Оно везде, в цветах, в словах, порой в музыке, порой в ненастьях, порой в самых дорогих глазах. Так пусть не постигнет вас беда, да будьте счастливы всегда. Kattakon rahmat. Hurmatli aziz mehmonlar, hurmatli xonimlar va janoblar, bugun bayram, bugun xursandchilik. Bugun O'zbekiston Respublikasida bitta oila ham shar'iy, ham rasmiy paydo bo'lyapti. U ham bo'lsa Javlon va Robiyani oilasi. Ulardan yaxshi farzandlar dunyoga keladi. Yurtimiz va kelajagimiz uchun naftiyatgan insonlar bo'lib voyaga yetadigan umiddamiz. Bugun diydorlashuv onlari, bugun uchrashuv onlari, bugun katta tantana. Bugun hurmatli Karimovlar va Tojiyevlar oilasini sevimli bek va bekalari qarindoshchilik va qudachilik an'anasini bog'layotgan kun desam hech ham adashmagan bo'lardim. Har bitta o'zbek, har bitta musulmon biror bir ish qilishdan oldin Bismillahu Rahmanu Rahim deya boshlaydi. Biz ham mana shu an'anaga sodiq qolgan holatda kechamiz yoshlari. Javlon, Robiya, sizlarga sihat salomatlik, omad, baxt, yuzinglardan hech qachon tabassum yo'qolmasligini. Yoshlar, ularni kuzatinglar. Ularni nigohi bir-biriga umuman boshqacha qarayapti, sevib qarayapti, sevilib qarayapti, mehr bilan qarayapti, hayotini oxirgacha bir-biriga mehribon bo'lishini, sevib sevilishini. Agar so'zlarimni ozgina o'zbekcharoq, tarixiy hazilomiz sifatida davom ettiradigan bo'lsam, qatlamadek qapishib, yubqada yopishib, asaldek shirin umrlarni o'tkazishlarini. Agar yana so'zimni davom ettiradigan bo'lsam, Javlon, Robiya, roporosa bir yil ichida, eshityapsizmi? Bir yil ichida Alloh sizlarga solih soliha, mo'min mo'mina, muslim muslima, yetimchaso, otam onam deydigan farzandlarni ato etganda yorug' yuz bilan aqiqa oshlarda, beshi to'ylarda uchrashish, Javlon, farzandlar muborak bo'lsin, aqiqalar muborak bo'lsin deya tabriklash barchamizga nasib etsin degan holda qarsagilar ostida kechani tantanali ravishda ochiq deya e'lon qilamiz. Negadir qarsagilar eshitilmayapti. Alloh yuzimizni yorug' qilsin. Дорогие новобрачные, найдите в друг друге не только супруга, но и верного, нежного друга. И свято храните сегодняшнюю дату. И пусть всегда вас не покидает четыре ангела-хранителя. Это любовь, вера, надежда, ну и, конечно же, мудрость. Hurmatli aziz mehmonlar, kecha ochiq e'tiboringizni dasturxonga qaratamiz. Ayni mana shu daqiqalarda Versal restorani qo'ling o'rgilsin oshpazlar tomonidan juda ham o'zgacha mehr va mahorat bilan pishirilgan issiqqina taomlar dasturxonga tortilyapti. O'zi aytishadi-yu, taomlarni issiqlikda iste'mol qilish organizm uchun foydali deyishadi. Qo'yilgan, keltirilgan, pishirilgan, xarid qilingan, import, eksport, xullas, hamma taomlar mahsulotlari aynan siz uchun
mehr ve muhabbet ile dasturxonga tortilgan desam hiç ham adashmagan bo'lardim. Odatda yaxshi taomlar bilan yaxshi tomoshalar, yaxshi qo'shiqlar va yaxshi raqslar jonga aro kiradi deyishadi. E'tiboringizni navqiron estradaga, ya'ni sahnaga qaratmoqchiman. U yerga esa bugun kechamizning mutlaq navbatchilari, elimiz ardog'idagi ijodkorlar, elimizning sevimli xonandalari va sozandalari, hurmatli va hurmatga sazovor bo'lgan ijodkorlar. Albatta ular tomonidan sokin qo'shiqlar, orada esa nafis san'at egalari Parizod raqs teatri. Demak, tomoshani boshlaymiz. Все вышло так, как вы хотели, и вот настал желанный час. Вы кольца верности надели, цветы и музыка, все для вас. Дорогие новобрачные, желаю всего вам наилучшего. Сегодня у нас звездный вечер. Сегодня будут посещать нас самые известные звезды. Итак, объявляем звезда узбекской эстрады. Hurmatli aziz mehmonlar, estradamiz yorqin ijodkori Komilovlar sulolasi davomchisi Farruh Komilov samimiy niyatlariyla aynan bugun kechamizda yoshlarimiz Javlon va Robiyani chin qalbdan tabriklash maqsadida tashrif buyurganlar. Marhamat. Albatta, Farruh Komilovga o'z tashakkurimizni izhor etamiz. Hurmatli aziz do'stlar, hurmatli xonimlar va janoblar, kecha davom etadi. Итак, дорогие молодожены, я заметила один анатомический парадокс. Сегодня у нашего жениха сердце не слева, а справа. Там, где сидит его юная, очаровательная, красивая жена Рубе. Пусть этот феномен сохранится на долгую, счастливую жизнь. Эндесе кичамызды яна ижоткорлар, хозыр манашу даврада, элемаз ардағдыгы ижоткор, элемазны сеомли кызықчы. O'zbekiston Respublikasidan xizmat ko'rsatgan artist Obidjon Asomov ishtirok etyaptilar. Bu inson hurmatli kuyovimiz Javlonning otalari Botir akani sinfdosh do'stlari, qadrdonlari davrasida o'tiribdilar. Bitta qarsagilarni chalib qo'yasizlar. Bu inson hurmatli Karimovlar oilasiga anchagina yaqin desam, hech ham adashmagan bo'lardim. Aytishlariga qaraganda 5 daqiqalik kulgu insonning umrini 5 yilgacha uzaytirarmish. Albatta, hozir birgalikda tabassumga boy bo'lgan ijod namunasidan bahramand bo'lish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Demak, O'zbekiston Respublikasidan xizmat ko'rsatgan artist Obidjon Asomov. Bitta qarsagilarni chaqirasizlar. Marhamat. Hurmatli yoshlar, Javlon, Robiya, to'yinglar juda ham chiroyli o'tyapti. Umringlar ham to'yinglar kabi chiroyli, faizli, farovon, charog'on, mustaqil va mustahkam mana shunaqa yuqori kayfiyatda o'tishini yaratgandan so'raymiz. Hurmatli aziz mehmonlar, hurmatli xonimlar va janoblar, kechamizda yana yulduzlar. Hozirgi navbatni esa elimiz ardog'idagi ijodkori, elimizning sevimli xonandasi, estradamiz yorqin yulduzi, xursandchilik va shodlik ular bilan birgalikda. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Mavluda xonim Asalxo'jayeva samimiy niyatlar, go'zal xonishlari ila bugun kechamiz yoshlarni chin qalbdan tabriklab qo'yadilar. Ularni qarshi olamiz. Marhamat. Hurmatli Javlon, Robiya, sizlarga chin dildan baxt tilamoqchiman, chunki baxt so'zini lug'aviy ma'nosi bor. Baxt so'zini lug'aviy ma'nosi b degani birdamlik, a degani aqllik, x degani xotirjamlik, t degani tinchlik. Birdamlik, aqllik, xotirjamlik, tinchlik sizni xonadoningizni hech qachon tark etmasin. Har doim Новобрачные пришли поздравить самые лучшие звезды нашей эстрады. Итак, встречаем звезда узбекской эстрады Davron Ergashev. Hurmatli aziz mehmonlar, demak, Davron Ergashevdan eng sara qo'shiqlarni tinglash imkoniyatiga ega bo'lamiz va albatta bugun kechada yana raqsga tushamiz, kayfiyatni ko'taramiz. Marhamat. Hurmatli aziz mehmonlar, kecha davom etadi. Yana bir bora yoshlarimizni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Javlon, bilasizmi, erkak kishi hayot davomida 3 ta narsani tanlashda adashishga haqqi yo'q ekan. Birinchisi bu yaxshi kasb. Javlon, kasbingiz o'zingizga yoqadi, to'g'rimi? Tadbirkor, ishbilarmon, halol mehnatkash insonsiz. Yaxshilar, kuyovimiz kasb tanlashda adashmaganlar, bu aniq. Ikkinchisi esa Javlon, bu yaxshi do'st. Bugun hamma do'stlaringiz shu yerda, qamishdan bel bog'lab, labbay do'stim deya ishtirok etishmoqda. Javlonni do'stlari shu yerda bo'lsanglar, bitta qarsagilarni chalib qo'yinglar. Qoyil, bizga olam tinch bo'lib, do'stlar salomat bo'lsa bas. Kuyovimiz do'st tanlashda ham adashmaganlar. Uchinchisi esa Javlon, bu yaxshi rafiqa. Ko'z emasin, rafiqangiz so'zingizga juda ham mos. Har doim bir-biringlarga mos bo'linglar. So'zinglar bir-biriga mos bo'lsin, xos va albatta soz bo'lishini yaratgandan so'raymiz. Итак, дорогие молодожены, сегодня у вас появились много родственников.
знаков, как с одной стороны, так и с другой стороны. Но я бы хотела обратить наш взор нашим милым, красивым мамам. Дорогие, и для кого не секрет, что значит для нас мама? К ним мы обращаемся в радости и в горе. Наша боль – их боль, наша радость – их радость. Hurmatli aziz mehmonlar, hamkasbim to'g'ri aytdilar. Hozir men mikrofon qarshisiga fursatdan foydalangan holatda. Hurmatli yoshlarimiz, Javlon va Robiyani 9 oy qornida saqlab, bir parcha etligidan mana shunday kunlargacha olib kelgan. Oppog'im, botalog'im, erkatoyim deb erkalab, bor mehrini bergan. Har bitta qadamida, olayotgan nafasida, yuragining urishida, ko'zini ochilib yumilishida farzandiga samimiyatni, sihat-salomatlikni sog'inayotgan ikki aziz latofatli ayolni, ya'ni yoshlarimizni volidai muhtaramalarni bir chiroyli ashorlar, bir chiroyli she'rlar ostida mikrofon qarshisiga taklif etmoqchiman. Bu insonlar Javlonning onajonlari, Masturaxon opa, ya'ni Karimovlar oilasini sevimli bekasi, kelinimiz Robiyani onajonlari, hurmatli Dilfuzaxon opa, ya'ni Tojiyevlar oilasini sevimli bekasi. Mana shu insonlar tomonidan samimiy niyatlar va tilaklarni tinglash imkoniyatiga ega bo'lamiz. Дорогие милые мамы, посмотрите на ваших детей, какие они красивые и очаровательные. Это их праздник, это и ваш праздник. Сказать спасибо – это мало. Мы все в долгу перед тобой. Дай Бог тебе здоровья, мама, желание всей родни большой. Дорогие, красивые, милые мамы, мы вас приглашаем на эту сцену. Сколько сединого появилось, пока вы растили таких милых, прекрасных детей. Hurmatli Javlon, Robiya, onajoningiz bu savlatingiz, otajoningiz bu davlatingiz, savlatingizga ham, davlatingizga ham, ota-onangizga ham hech qachon ko'z tegmasin. Hurmatli aziz mehmonlar, hozir onajonlarimiz tashrif buyurishmoqda. Bilasizmi, inson hayotda hamma narsaga to'yishi mumkin ekan. Ovqatga, qo'shiqlarga, yaxshi kunlarga xudoni o'z kechirsin-u, inson hayotdan ham to'yishi mumkin ekan. Lekin bir narsaga to'ymaydi, bilasizlar nimaga to'ymaydi? Onani mehriga to'ymaydi, otani mehriga to'ymaydi. Demak, qarsayni kimga ko'proq chalish kerak, nima deb o'ylaysizlar? Onalarga. Albatta, qarsaylarni chalish kerak. Onalarga qarsaylarni to'xtatmasdan chalish kerak. Bo'ldimi qarsay, kim onasini yaxshi ko'rsa, qo'lini baland ko'tarib, qarsayni qarsalat qatori ochiladi. Yashaylar, bu qarsaylarni hammasi onajonlar sizlar uchun. O'tkazgan bedor tunlaringiz uchun, aytgan allalaringiz uchun, o'zingiz yemay farzandingizga ilinganingiz uchun, o'zingiz kiymay sarpolar yig'ganingiz uchun, el oldiga dasturxon yozib, akalarimiz bilan birgalikda yoshlarni shariy va rasmiy nikohlardan o'tkazib, to'ylar qilib berayotganingiz uchun kattakon rahmat. Endi so'z navbatini sizga taqdim etamiz. Hurmatli aziz mehmonlar, bor yo'g'i 2 daqiqaga jimlik saqlaymiz. So'z navbati Mehridaryo jannati duogo'y onajonlarimizga marhamat. Aytganinglar kelsin, sizlarga kattakon rahmat. Ko'ryapsizlarmi yaxshilar, onalarning yuragida yomon gapi bo'lmaydi. Har bitta ota-ona farzandiga baxtni, omadni, sihat-salomatlikni sog'inadi. Ularni borida qadrga yetaylik. Hurmatli aziz mehmonlar, albatta bugun kechamizni aziz latofatli onajonlarga o'z tashakkurimizni izhor etamiz. Итак, конечно же, дорогие молодожены, я бы хотела дать вам один мудрый совет. Никогда не забывайте тех, кто дал вам жизнь. Это, конечно же, ваши родители. Дорогие, подойдите к ним поближе, да поклонитесь им пониже. Донодан сорашкен экен, аял учун энг мухим нарса хаётда. Донод жавоб берибди. Аялга биринчи ўринда эътибор. Ikkinchi o'rinda shirin so'z, uchinchi o'rinda chiroyli gullar degan ekan dono. Dono haq. Bugun onajonlar gullarni qabul qilasiz. Mani niyatim roporosi bir yil ichida Alloh ularga solih soliha farzandlarni ato etganda gullar o'rnida chaqaloqlarni qabul qilinglar. Hasan Husan, Fatima Zuhralarni qabul qilinglar. Xudo xolisa beshik to'yda uchratib, ayajon baxtlimisiz degan savolni berganimizda bolajonim baxtliman desangiz bo'ldi. Shuni o'zing katta baxt, shuni o'zing katta quvonch. O'zbegimni kuyovlari o'zlarini vafolari bilan chiroyli, o'zbegimni kelinlari esa o'zlarini salomlari va ibolari bilan chiroyli. Robiyaxon,
uchta ta'zim qilasiz singlim. Birinchi ta'zimingiz butun jahonni yaratgan Allohga. Unga hamd sanolar. Ikkinchi ta'zimingiz omadimiz, himoqishimiz, otalarimiz uchun. Uchinchisi esa jannatimiz mehribonimiz. Kerak paytda ishi ochib, "Bolam, keldingmi?" deydigan insonlar onajonlarimiz uchun bo'lsin. Boshlasangiz bo'ladi. Uzoq umr ko'ring. Sihat salomat yuring, tub yozib pale otinglar, alpomishday o'g'lonli barchinoyday qizli bo'linglar. Alloh sizlarga solih soliha, mo'min mo'mina, muslim muslima farzandlarni ato etganda yorug' yuz bilan sizni tabriklash bizga nasib etsin. Birinchi ta'zimingiz Allohga, ikkinchi otalarimizga, uchinchi onalarimizga bo'ldi. Robiya topinchi, yana kim qoldi? Yoningizda turtilar bugun kechani qiroli shahzodasi kuyovi do'stimiz Javlonga ham uchta ta'zim qilsangiz. Yaşlılar bu paytda jim o'tirib bo'lmaydi. Kelinimiz kuyovimizga ta'zim qilyaptilar. Qarang, qanday chiroyli urf-odatlarimiz bor. Har doim ta'zim qiling. Mag'rur choynak piyolani oldida bosh egadi, lekin piyolani biz peshonasidan o'pib choy ichamiz. Bu hayotiy haqiqat. Va albatta bu haqiqat oldida bosh egmasdan iloji yo'q. Demak, yoshlarimiz hozir kelmaganligi gullarni topshirishadi. Birinchi o'rinda Javlon gullarni hurmatli Dilfuzaxon opamizga alohida kelgan holatda topshirasiz. Hurmatli operatorlarimiz, fotograflarimiz mana shu tarixiy onlarni video foto tasmalarga muhrlashadi. Odatda tarixsiz kelajak yo'q deyshadi. To'ppa to'g'ri, tarixsiz kelajak yo'q, lekin muhabbatsiz esa hayot yo'q. Robiyaxon, singlim, sizni navbatingiz, gullarni hurmatli Masturaxon opamizga topshirasiz, ya'ni qaynonangizga. Samimiy niyatlar, ona bilan bolani didori baxt deb ataladi. Ona, ota, bola didori hamma vaqt birga bo'lishini yaratgandan so'raymiz. Endi esa onajonlarimizni farzandlari oldiga taklif etamiz. Masturaxon opa, siz qizingiz oldiga turib olasiz. Hurmatli Dilfuzaxon opa, siz o'g'lingiz oldiga turib olsangiz. Kechamiz fotograflari mana shu unutilmas onlarni bitta alohida suratlarga muhrlashadi. Bugun kechani qiroli shahzodasi kuyovi Javlon, kuyovlik libosi muborak bo'lsin. O'zingizga juda ham yarashtiribdi. Bugun kechani qirolichasi malikasi kelini Robiya singlim, oq libosingiz muborak bo'lsin. Bir-biringizlarga juda ham moslar, har doim mos bo'linglar. Javlon, sizga aytadigan maslahatim, bugundan boshlab tarozining ikkita pallasi qo'lingizda bo'ladi. Bir pallasida ota-onangiz, bir pallasida rafiqangiz. Tarozining pallasini teng ushlaysiz degan umiddaman. Сегодня, дорогие, сказочный день. А какие сегодня прекрасные, милые, красивые мамы и их очаровательные дети. Сегодня они вступили в самостоятельную жизнь и связали себя узами любви. Пусть он длится вечно и на долгую счастливую жизнь. Endi esa yoshlarimizga ijozat beramiz, o'z joylar tomon oshiqsalar bo'ladi, xohlasalar shu yerda qolib oilaviy raqs amalga oshirishimiz mumkin. Demak, yoshlarimiz taxtlari tomon yo'l olishadi. Javlon, Robiya, kattakon rahmat. Hurmatli onajonlar, to'ylar muborak bo'lsin. Bitta alohida suratga tushib berasizlar gullar bilan birgalikda. Hurmatli aziz mehmonlar, onalar haqida ko'proq gapirdik, ming bor uzr so'raymiz. Onalar haqida kerak bo'lsa soatlab, haftalab, oylab, yillab gapirishga tayyorman. Chunki onasi bor insonlar hech qachon, eshityapsizmi, hech qachon qarimaydi. Ota-onalarimiz boshimizga omon bo'lishsin. Xonandalar xonish qilib mazza qiladi, sozandalar sozini chalib, raqqosalar raqsga tushib, operatorlar video foto tasmalarga olib, aybga buyurmaysiz. Biz boshlovchilar gapirib mazza qilamiz. Ko'proq gapirgan bo'lsak, ming bor uzr so'raymiz. O'tkazgan vaqtingizga rozi bo'lasiz. Kechamizda esa maxsus onalarimiz uchun qolganlarni ham taklif etamiz. Sayohat vokal cholg'u ansambli ijodkorlari eng sara qo'shiqlar bilan to'ylar muborak bo'lsin. E'tibor uchun kattakon rahmat. Karimovlar oilasida davom ettiramiz. Fursatdan foydalangan holatda yana bir bor yoshlarimizni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Hurmatli aziz do'stlar, endi bu ijodlarimizdan bir chiroyli duo olamiz. Avvalambor assalomu alaykum bu ijodlar, to'ylar muborak bo'lsin. Qo'linglarni duoga ochib yoshlarimizga oq fotiha berasizlar. Ilohomin yaxshilar. Ilohomin, Alloh akbar. Bu jon, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qolganlarning e'tibori, diydori, tashrifi uchun kattakon rahmat.